Hurmatli talabalar, bizning umum pedagogika o'quv kursiga xush kelibsizlar. Kurs haqida qisqacha ma'lumot beradigan bo'lsak, mazkur fan pedagogika ta'lim sohasi bakalavriat ta'lim yo'nalishlari uchun mo'ljallangan. U o'z ichiga pedagogikaning 3 mustaqil sohalarini o'zida mujassamlashtirgan. Ya'ni pedagogika nazariyasi, pedagogika tarixi va pedagogik mahorat. Pedagogika nazariyasi kursi pedagogika fanining shakllanishi va rivojlanishi, maqsad va vazifalari, predmeti, ilmiy tadqiqot metodlari, shaxs rivojlanishi va uning ta'sir etuvchi omillari, yagona pedagogik jarayon va uning mohiyati, didaktika, ta'lim nazariyasi, ta'lim jarayoni qonuniyatlari va tamoyillari, ta'lim mazmuni, ta'lim metodlari va vositalari, ta'limni tashkil etish shakllari, o'quvchilarning bilim ko'nikma va malakalarini tashxis etish, tarbiya jarayoni mazmuni, mohiyati, qonuniyatlari, tamoyillari, tarbiyaning umumiy metodlari, tarbiya turlari mazmuni, mohiyati, maqsad va vazifalari, shakl, metod vositalari, ta'lim muassasalarini boshqarish asoslarini o'z ichiga qamrab oladi. Pedagogika tarixi kursi pedagogikaning alohida sohasi sifatida pedagog fikrlarning paydo bo'lishi va rivojlanishini o'rganish orqali yangi istiqbolda hal etilishi lozim bo'lgan vazifalarni belgilab beradi hamda uni hal etish strategiyasini ko'rsatib beradi. U eng qadimgi davrlardan O'zbekiston Respublikasi mustaqilligi e'lon qilingandan keyingi davrda pedagog fikrlar va ta'lim tizimining rivojlanishi hamda eng qadimgi davrlardan hozirgi kungacha jahon mamlakatlarida tarbiya, ta'lim va pedagogik fikr rivojiga doir masalalarni o'zida aks ettiradi. Pedagogik mahorat kursida esa pedagogik mahorat va madaniyat, ta'lim amaliyoti va pedagogik fikrlar tarixida o'qituvchi mahorati masalalarining aks etishi, pedagogik qobiliyat, o'qituvchining kommunikativ qobiliyati, muloqot psixologiyasi va muloqot madaniyati, pedagogik muloqot, pedagogik takt va pedagogik etika, pedagogik texnika uni egallash yo'llari, nutq madaniyati, o'qituvchining o'quv jarayonidagi mahorati, o'qituvchining tarbiyalashlik mahorati kabi masalalar o'rganiladi. Ushbu fanni o'qitishdan maqsad sizlarni zamonaviy pedagogika fanining nazariy tarixiy asoslari va o'qituvchi mahoratiga doir bilimlar bilan qurollantirish, O'zbekiston Respublikasining ta'lim to'g'risidagi qonuni, harakatlar strategiyasi hamda ma'naviy ma'rifiy sohalardagi ishlarni 5 ta muhim tashabbusi talablari asosida ta'lim tarbiya jarayonini oqilona tashkil etish, pedagogik merosdan samarali foydalanish, real ta'lim ahamiyatida yuksak pedagog madaniyat va texnikani namoyon eta olishga o'rgatishdan iborat. Ko'zlangan maqsadga erishish yo'lidagi sa'y harakatlaringizga muvaffaqiyatlar tilaymiz.